Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizlar kuzatib olayotganlar, bugungi obzorimizda Mirzo-Ulug'bek rayon Sentrum uchastkasida joylashgan 3 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 435 kvadratda tashkil qiladi. Xonalarning soni 6 ta. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino ko'tarilgan podol, birinchi va ikkinchi qavat. Hovliga kirish uchun alohida avtomat darvoza, uni oldida eshigi bor va hovliga kirganimizda chap tarafimizda yozgi oshxona joylashgan. Navesda tagida bitta mashina sig'adiganlik joyi ajratilgan va yana navesdan tashqarida bitta kattaroq mashina sig'sa bo'ladigan joy qoldirilgan. Chap tarafimizda zeleniy zonasi bor va yozgi oshxonaning orqa tarafida hovli qismi uchun hojatxona joylashgan. Yaxshi elitli mahallada joylashgan uy ikkita yonma-yon qurilgan, yer qismiga kafilli qoplangan va so'qillarida mramor toshli ishlatilgan. Endi uy ichiga kiramiz, xonalarning planovkasi va remontlari bilan tanishib chiqamiz. Uy ichiga kirganimizda kattagina hol qismi. Patologlarning balandligi 3,5 metrni tashkil qiladi. Uyga kirishimiz bilan chap tarafda oshxona joylashgan. Kuxonniy garnitur yasatilgan, mana ko'rasizlar, patologgacha qilingan kuxonniy garniturlari, katta panoramli vitrajli oyna romli oldi hovliga qaragan va bu joyda texnikalar alohida shkafning ichida yig'ilgan, ya'ni xolodilnik, duxovka va mikrovalnovka. Shunaqa ko'rinishdagi oshxona bo'ldi. Demak, hol qismi bu joyda paradniy xod bo'lyapti, domofon o'rnatilgan. Birinchi qavatda zal, oshxona, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel joylashgan. Zalning ko'rinishi, zalda razmeri uzunasiga 7 metr va enigiga 4,5 metrni tashkil qiladi. Qo'shni devorlar 2 metr tashlab imorat ko'tarilgan. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirganimizda bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 5 metr va enigiga 3,5 metr. Birinchi qavatda joylashgan umumiy sanuzelning ko'rinishi. Demak, birinchi qavatda hol oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel bo'ldi. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz, zinalar tagida podsvetkalar bor va ikkinchi qavatda 4 ta xona joylashgan. 4 ta xona, 2 ta sanuzel. 2 ta sanuzeldan bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida. Ikkinchi qavatga ko'tarildik, o'ng tarafdagi birinchi xonaga kiramiz. Mana shunaqa ko'rinishdagi katta yotoqxona. Bu xonaning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 4 metr. Bu xonani ikkinchi qavat uchun zal yoki bo'lmasa yotoqxona sifatida foydalanishingiz ham mumkin. Bola uchun ajratilgan yotoqxona va bu xonadan balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Xonaning razmeri 4 ga 4. Ikkinchi qavatdan yo atrofdagi uylarni ham ko'rishingiz mumkin. Katta-katta chiroyli imoratlar tushgan. Aytib o'tganimizdek, elitli mahallada joylashgan. Yaxshi mahalladan uy-joy olavermaganlarga yaxshi variant. Ikkinchi qavatda joylashgan sanuzelning ko'rinishi umumiy sanuzel. Bu joyda yana bitta yotoqxona bor. Razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metr. Bu joyda mana stroyli shkaf yasatish uchun joylari ham ajratilgan. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kiramiz. Mana shunaqa ko'rinishdagi yotoqxona, kattagina yotoqxona, buning razmeri 7 ga 4 va shu xonaga tegishli bo'lgan sanuzel. Imoratning tagi butunlay podol qilingan va podol qismida turistik hammom, basseynda joylashgan. Podol qismiga tushamiz. Podolning yarim qismi spa zonasi uchun ajratilgan. Podolga tushdik va chap tarafimizda basseyn joylashgan. Mana shunaqa ko'rinishdagi basseyn, razmeri uzunasiga 3 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Chuqurligi 1 metr 70 santimetr va bu joyda turistik hammom bor. Buni oldida sanuzel. Demak, spa zonasi uchun ajratilgan joyni ko'rdik. Yaxshi ventilyatsiya o'rnatilgan. Bu joyda hol qismi bor.
Bu joyga yumshoq mebelni qo'yiladigan bo'lsa, bu joyda televizor o'rnatilgan joy. Bu joyda antenna, rozetkalar va internet simlari olib kirilgan. Prachka uchun ajratilgan xonani ko'rinishi. Ikkita kir yuvish mashinasi uchun joylari mo'ljallangan. Bu joyda kotelni joylashgan, qator ketgan nasosli ikkita dukonturli kotel va uni oldida gazli boiler, расширительный baklari va alohida elektrikalari yig'ilgan. Bu joyda kichikroq, yana bitta xona bor, холодный komnat uchun ajratilgan. Bundan tashqari yana kladovka uchun mo'ljallangan joy ham bor. Podolga tushganimizda zinani tegidan unumli foydalanib, mana shu joyda kladovka joylashtirilgan. Bu ko'rsatgan uyimiz Mirzo Ulug'bek rayon sentral uchastkasida joylashgan 3 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 435 kvadrat. Xonalarning soni 6 ta bo'ldi, 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino ko'tarilgan. Narxini описаниyaga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar 99 856 70 80 raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin.